inglizlarda bir ibora bor: no pain no gain. Ma'nosi shundaki, og'riqsiz natijaga erishib bo'lmaydi. Aytmoqchimanki, har bir abituriyent o'qishga kirish davomida o'zi orzusidagi ta'lim dargohi uchun harakat qiladi. Bu paytda uni ota-onasi, ustozlari yordam beradi, Allohga tavakkal qilib harakat qiladi. Universitetga kirgandan keyin aynan shu narsalar dolzarbligini yo'qotmaydi. E'tibor kuchaysa kuchayish kerak, lekin kamaytirmaslik kerak. Meni yoshligimdan orzuyim Termiz davlat universitetining talabasi bo'lish, grant asosida o'qish. Bu orzularga erishdim, Xudoga shukur. Termiz davlat universiteti o'zi Surxondaryoda bitta universitet bo'lgan, hamma orzu qilgan bu dargohda o'qishdi. Dargohga kirganimizda yangi atmosfera, yangi odamlar. Tanimaymiz, lekin o'qituvchilar mehr bilan qarab, talabalar yurt kelajagi, ularga mehr ko'rsatish kerak, ularni qo'llab-quvvatlash kerak, bilim berish kerak deb harakat qilishdi, o'rgatishdi. Universitetda o'tgan 4 yillik umrim davomida o'qituvchilardan tanbeh ham eshitdik. Ularda bizga o'qishdan to'xtamanglar degan motivatsiyasini ham eshitdik. Bu albatta talabalar uchun yaxshi. Qo'llab-quvvatlash kerak. Ustozlarimizning yordami bilan bir qancha natijalarga erishdim, ko'p deya olmayman. Sanab o'tsam, masalan, Termiz davlat universitetida 2023-2024 yillarda bakalavriat ta'lim yo'nalishi talabalari uchun ta'sis etilgan Islom Karimov stipendiyasi sohibasi bo'ldim. Bundan tashqari IELTS sertifikati oldim. IELTS darajam o'zi 6. Til bilishim ortgani sari sohamga bo'lgan yo'nalishim, qiziqishim ham kuchayib bordi va hozirda aprel oyida o'tkazildi, Qozog'istonda xalqaro fan olimpiadasi o'tkazildi pedagogika ta'lim yo'nalishi talabalari o'rtasida. Bu yerda xalqaro olimpiadada 2-chi o'rinni egalladim. Bu hammasi o'zimni yutug'im deya olmayman, va albatta ota-onamni, ustozlarimni, universitet jamoasini yutug'i, chunki ularning harakatisiz bizga yo'l yo'nalish bermasa, biz bu natijaga erisha olmasdik. Shuni aytishim kerak, universitet tanlovi juda muhim har bir talaba uchun, abituriyent uchun, va men uni Termiz davlat universitetini tanlab to'g'ri qaror qabul qilganman deb hisoblayman. Kelajak uchun universitet avvalo bizga ta'lim tarbiya, to'g'ri do'st tanlash, to'g'ri fikr yuritish, hayotga pozitiv qarash, hayotda uchragan muammoni to'siq deb bilmasdan bir harakat qilib shuni imkoniyatga aylantirish mumkinligini ko'rsatib bergan dargoh universitet hisoblanadi men uchun. Конечно же, волнительно то, что мы уже окончим университет, потому что все эти 4 года для меня прошли очень хорошие дни в моей жизни. Я до сих пор буду вспоминать со слезами на глазах. Следующие годы, конечно же, для меня дали, во-первых, хороших друзей, хороших людей, которые окружают меня. Хорошие знания. Благодаря этим знаниям теперь я буду продолжать свое обучение и дальше. First of all, I would like to thank you for sharing my true feelings about my university. For 4 years, I have been studying at the Faculty of Foreign Philology. As a final stage of formal education, university has become an integral part of our life, and it taught me how to be a good and responsible citizen for our country. I consider that university has already become an integral part of our life, and also there are a lot of concerts and festivals are happening at the university. Therefore, I can strongly recommend for all applicants to study there. In addition, I currently have an English C1 certificate, so I'm grateful for my teachers. As I mentioned above, my time at the university was some of the best of my life. I had a lot of class friends and teachers who taught me a lot. Termiz davlat universiteti menga juda ham ko'p imkoniyatlar berdi deb ayta olaman. Negaki, top 1000 talga kiradigan Slovakiyada birinchi raqamli universitet hisoblangan Komunist universitetda o'qish imkoniyatini aynan menga Termiz davlat universiteti berdi. U yerda o'qish jarayonlari juda ham o'zimizga nisbatan boshqacha o'tardi. Ya'ni u yerda darslarimiz kechqurun bo'lardi odatda. Biz xalqaro talabalar bo'lganimiz uchun kursdoshlarimiz barchasi Yevropada o'qigan, Yevropada o'qiydigan, Avstriyadan, masalan, Shvetsariyadan kelgan talabalar edi.
biz shu talabalar bilan birga o'qirdik va albattaki boshqa kelib chiqishdan bo'lgan boshqa millat vakillarining fikrlarini o'rganish, ular bilan gaplashish bizni dunyoqarashimizni, umuman shaxs sifatida bizni juda ham boyitgan deb ayta olaman. Birinchi avval o'zimni tanishtirsam, men kimyo fakulteti 120-guruh talabasiman. Bundan 4 yil avval shu universitetga ilk qadam qo'ydim. Shunchalik qo'rqinch, keyin tashvish bilan qadam qo'yganman. Juda qo'rqqanman, qanday o'qiyman? 4 yilni qanday qilib sessiyalar yopaman? Juda ham aytardi, sessiyalar qiyin bo'ladi, ustozlar qattiq qo'l bo'ladi, o'qish qiyin bo'ladi deb. Lekin o'ylab qarasam, sizni tushunadigan insonlar, mehribon davra bilan o'qish juda ham boshqacha bo'lar ekan. Bu qo'rquvlar unutilar ekan. O'sha vaqtida qo'rquv bo'lgan narsalar keyinchalik xuddi sizni xotirangizdagi baxtli xotiralarda esga olinar ekan. Shularni eslasam, universitetdan umuman ketgim kelmaydi. Bizda bitirishimizga ozgincha kunlar qoldi. Shu kunlardan keyin kursdoshlar bilan xayrlashamiz, ustoz bilan xayrlashamiz. Shu bizga qadrdon bo'lib qolgan shu bir diyorimiz, ya'ni Termiz davlat universiteti bilan xayrlashamiz. Men ilk qadamlarimni o'ylasam, ustozlarim ancha menga ko'p yordam berdi. O'zimni orzularimga erishishimga ko'p turtki berishdi. Ilk marta men bitta ustozimizni o'zini stipendiyasini ushlab juda xursandlik bilan men ham shunaqa narsa olarmikanman ustoz deb juda ana bilan aytganman. Shunda birinchi hayajon bilan shunda Abdurasul ustoz degan ustozimiz bor edi, shu kulib o'qisangiz Ibragimova olasiz shularni degandi. Keyin dekanimiz Hayit Xudoynazar Shto'rayev boshchiligida ustozlar bilan ishlay boshladim. Birinchi men bilan Begzod Bobomurodov ustoz ishladi. Bu ustoz hayotimda o'chmas iz qoldirdi. Xuddi menga qadrdon odamdek bo'ladi. Birinchi shu ustoz bilan ishlay boshlaganimda 3-chi kursligi paytim edi. 2-ni bitirayotgan edim. 3-chi kursga o'tishim kerak edi. O'sha vaqtda men Ulug'bek vorislar tanloviga tayyorlanib boshladik. O'sha yil may oyida Ulug'bek vorislar tanlovini respublika bosqichida ham g'alaba qozondim. Respublika tanlovi bo'lganda juda ichingizdan hayajon bo'ladi. Ya'ni siz boshqa yerda borib tanlovga qatnashyapsiz. Shunda o'sha yerda g'alaba qozondimda xuddi o'sha birinchi kursda ushlagan stipendiyamni ushladimda. Shunda shunchalik yig'laganman, ustozga telefon qilib, ustoz men buni shunchalik xohlagandim, siz meni shu niyatimga erishtirdingiz deb. Keyin ustoz kulib, bu sizni mehnatingiz deb. Lekin bunga erishish ham oson bo'lmaydi. Odamda qanchalik siz muvaffaqiyatga erishsangiz, hamma narsa osonlikcha kelmaydi. Unizdan qiyinchilik bo'ladi. Uni ortidan qiyinchilik bo'ladi, xursandchilik ham bo'ladi. Ustozlarni, o'zingizni qattiq mehnatingiz bo'ladi. Ba'zi vaqtlarda universitetga kechgacha qolib ketgan vaqtlarim bo'lgan edi. Uydagilardan gap eshitganman shu vaqtlarda. Lekin bular hammasi o'tar ekan. Hammasi sizni baxtli xotirangizda qolib ketar ekan bir umrga. Keyinchalik ustozimiz Hayit Xudoynazar Shto'rayev bilan birga ishlay boshladim. Ustoz bilan ham ishlaganimda ko'plab muvaffaqiyatlarga erishdim. Ulug'bek stipendiyanti bo'ldim shu yil. Shu stipendiya sharofati bilan magistraturaga imtihonsiz imtiyoz bilan qabul qilinadigan bo'ldim. Bu ham odamga xursandchilik bag'ishladi. Ayniqsa ota-onangiz shu paytdagi g'ururlanishi sizni juda ham boshqacha olib kelar ekan, hissiyotlarni olib kelar ekan. Yaqinda shunday xotira kursdoshlarimiz bilan biz rasmga tushdikda, shu rasmlarni ko'rib turar ekanmanda har kuni siz odat bo'lib qolar ekanda ertalab turasiz, universitetga kelasiz, o'qiysiz, yana chiqib ketasiz, universitetga kelasiz. Yoz keladi, sessiyalarni yopasiz, hamma narsa qilasiz, yana sizda shunaqa ichingizdan narsa bo'ladi, yana sentyabrda shu universitetga kelaman, yana shu kursdoshlarni ko'raman degan. Lekin o'tirib o'ylab qoldik-da dugonalar, qizlar, hammamiz o'tirib, endi kelmaymiz, endi ko'ra olmaymiz deb. Odam ishdan qanaydir yig'igan o'tar ekan, keyin xursandchilik ham o'tar ekan. Bu universitetni aytganda meni qalbimda juda ham o'chmas iz qoldirdi. Endi hayot yo'limga keladigan bo'lsak, kelgusi hayotim, bundan keyingi ishlarim, hammasini o'ylab qarasam, menga kuchni, ishtiyoqni va oldinga intilishni shu universitet berdi. Ustozlarim
menga bergan ishonchi bu kuchni yana oshishga sababchi bo'ldi. Men ustozlarimga, Termiz davlat universitetiga juda ham katta minnatdorligimni bildiraman. Bu yerga kelib o'qiganimdan, aynan shu universitetga topshirganimdan juda ham xursandman.